qobiliyatlar barcha insonlarda Alloh tomonidan berilgan lekin odamlar ularni kashf qilish uchun hech narsa qilmaydi hech narsa qilmaydi odamlarning ichida shunaqangi genial narsalar fikrlar yotadiki xudoning kuchi axir sening ichingda-ku. xudo kelib sen uchun bir narsa qilib bermaydi-ku. u bu ishlarni insonlar qo'li orqali qiladi u avval fikr beradi va sizlarning qo'llaringiz orqali qiladi e'tibor bering xudo faqat besh unsurni yaratdi qolgan shaharlarni odam o'z qo'llari bilan qurdiku mana shu sivilizatsiya inson ongining mahsuliku to'g'rimi kimdir o'yladi kimdir harakat qildi kimdir qurdi qobiliyatlar men nima demoqchiman agar siz har kuni oz ozdan biror narsani qilsangiz qobiliyatlaringiz oshadi oz bo'lsada bir ish bilan shug'ullaning biroz bo'lsada o'zingizni boshqarib ko'ring o'z ustingizda ishlang endi o'ng qo'lingizni ko'tarib ortimdan qaytaring kim atrofdagilarni yenga olsa u kuchli kim o'zini yenga olsa u qudratlidir siz nafsingizni yenging kuchsiz jihatlaringiz ustidan g'alaba qozoning o'zingizning yomon odatlaringizni tark eta olishingiz kerak men sizlarga bu qobiliyatlaringizni oshiring deb aytmoqchiman axir bu qobiliyatlarni xudo ziyoli hamda o'z fikriga ega bo'lgan odamlarga beradi kim meni tushundi yomon odatlaringizdan voz keching o'zingizni yenging nafsingizni yenging va shunda sizda qobiliyatlar paydo bo'la boshlaydi hayot mana shu kombinatsiyani o'zida shakllantira olgan odamga juda ham ko'p narsa beradi bu kombinatsiya shakllanganda esa o'z o'zidan harakat qila boshlaysiz oz bo'lsa-da harakat qiling ozginadan bo'lsa-da harakat qiling nima deb o'ylaysiz kim ko'proq muvaffaqiyatga erishadi bilimi bor odammi yoki bilimi oz bo'lsa-da harakat qiladigan odammi farqini ko'ryapsiz-a? mana misol uchun sizning bolangiz o'z xonasini qanday qilib yig'ishtirishni biladi lekin yig'ishtirmaydi negaki xohlamaydi shunday emasmi u xonasini qanday qilib yig'ishtirishni juda ham yaxshi biladi lekin buni xohlamaydi demak ko'proq natijalarga bilimi bor odam emas ana shuni xohlaydigan odam erishadi